Haqiqiy darmon dog'risi-ku bu. Makkani popugi-ku bu, o'rtoqlar, Makka jo'xorini popugi hisoblanadi. O'rtoqlar, tanani to'liq poklaydi. Peshob haydaydi, давления ni tushiradi, sistitga shifo, prostata bezi ishganiga shifo, yallig'lanish ildizini muloyimlik bilan yo'q qiladi. Qonni zo'r suyultiradi, давления ni tushiradi, qand miqdorini pasaytiradi. Yurishdan to'xtagan yoki qiyin og'riqli oy ko'rishlarda butkul yordamchi. O'rtoqlar, juda ham zo'r narsa. Lekin tanasi suvsizroq, давления si pastroq, homiladorlik yosh bolalarga taqiqlanadi, o'rtoqlar. Buni bemalol ichish mumkin. Bir osh qoshig'ini popugini olamiz. Mana shu popukdan bir osh qoshig'ini olasiz, 400 gramm suvga solasiz. 15 daqiqa dam berasiz. 3 ga bo'lasiz. 3 mahal och qoringa ovqatdan 30 daqiqa oldin iste'mol qilasiz. Bir oyda 10 kun. Bir oyda 10 kun 2 marta iste'mol qilasiz. 10 kunlik tanaffus bilan, do'stlar. Bir yilda 4 kurs yetar.